Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan yana To'lonboy. Do'stlar, vandan hayot bizlarda ham qishlog'imizga, mahallamizga mana shunday nima deydi, atalar uchun garelkalar yetib keldi, do'stlar. Bitta sizlar uchun mana shu bitta yangilik bo'ldi. Bitta shu uchun yaxshi bitta laykni ayamasdan laykni bosib, kommentariyani yozib qo'yasizlar. Bugungi videomizda do'stlar, Komiljon akani uydan olyapmiz. Komiljon aka, mana shu sen uchun, YouTube'ing uchun qo'yamiz shu narsani deb, mana shu narsani zakaz qilib olib keltirdi aka. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz aka? Mana do'stlar, Komiljon aka oxiri shu narsani olib keldik. Usta aka, usta. Usta Mullajonov Latif. Ha, Mullajonov Latif aka, meni amaki akam Latif aka yasab bergan mana shu narsani do'stlar. Mana hozir mana shu garelka haqida sizlarga to'liq ma'lumotini tushuntirib beramiz. Hozir o'zim ham, men o'zim uchun ham yangilik bo'lib turibdi. Mana yonishini ko'rasizlarmi? Qozonda 20 minutda do'stlar qaynatib tashlar ekan, 100 talik qozonni 20 minutda qaynatib tashlaydi ekan. Yonishini qaranglar. Xo'p, 50 litrlik qozonda. 50 litrlik qozonda ekan. Bu haqiqatda bitta to'liq bitta hozir qisqacha ma'lumotni aytib o'tib ketamiz. Bu narsa profil, Tashkentski profil do'stlar, mana. Ko'rasizlar. Profil yopilgan, ulanganda mana bu havo purkagich. Mana havo purkagich. Ko'rasizlar, mana to'kka qo'yib ishlanyapti, havo purkagich. Bu yerdan havoni beryapti. Havo purkagich havoni beryapti. Xo'p. Yo'nadi. Ha, xullas mana yerda naqasi bor. Havo purkagichiga bog'liq hammasi. Baland qilsa bunday bo'ladi. Mana yonishini qaranglar. Bu bitta mana yem atalov uchun hamda kerak bo'lsa mana o'zlaring uylaringga, hammomlaringga, banyalaringga ham o'zlaring uylaringga ham mana qishloq oldiga bemalol shu narsani tayyorlab olsalaring bo'lar ekan. Usta ham begona emas, o'zimiz mahalladan Abdulaziz akam. Mana ko'ryapsizlar o'zlaring. Oddiygina eng qiziq joyi, oddiygina avtolga yonyapti-da. 3000 so'mga mana shu qozon qaynayapti. Ya'ni sizni bitta uyingiz bir kunda 3000 so'mga mashinada yonib turadi. Bir kun bo'lmasa ham endi bir 2 soat, 3 soat bitta uyni qizdiradi-da. Uyni bu tartibda qizdirmaydi-ku, endi to'g'rimi? Mana hozir buni haqida tushuntiramiz. Katyolchalari. Bu katyol ekan. Mana uni ichiga avtolni naqan sop qo'ygan. Mana shu katyolni qo'yib qo'yganda mana yerdan mana ligrovkani qo'yib qo'ygan-a. Tushib chiqib, mana ko'paytirib, kamaytirib mana shu yerdan avtobusni tushib keladi-da. Avtobusni kelib ketadi. Mana undan ketadi. Mana bu chiqib tushar ekan, uni olib qo'yasizlar ekan. Ishlamayotgan paytda bu olib qo'yiladi. Qo'yib qo'yiladi. Ishlayotgan paytda yana qo'yib qo'yilaveradi. Keyin mana shu mana urvinga qo'ygan naqani maydagina profilda shu profildan o'qib o'sha teshikka boryapti. Teshikka boryapti, o'sha yerdan avtobus tushyapti. Keyin mana bunisidan avtobus ketyapti. Bunisidan havo ketyapti. Ana shu yerda shu ozginagina alov berib yuborasiz ekan, shu shunday tartibda yonib tashlar ekan. Ko'rasizlarmi buni? Shu tartibda tursa bu atala 10 minut 15 minutda zakonni qaynab qoladi. Pasaytirdik. Mana sal pasaytirdik. Juda ham bir qiziq, hozir birinchi marta yoqyapmiz. Qiziqishga buni baland qilib o'zimiz qiziqishga yoqdik do'stlar. Kimga yoqqan bo'lsa, bemalol zakaz qilsalaring ham bo'laveradi. Kimga yoqqan bo'lsa, zakaz qilsalaring ham bo'laveradi. Hammaga shu narsani tavsiya qilib qolaman. Keyin do'stlar, bitta YouTube'imiz rivoji uchun bitta o'zingizni layklaringni, kommentariyaga fikrlaringni bildirib o'tib ketinglar. Ko'pchilik videomizni ko'ryapti. Avvalambor ko'mir xoka ham yonadi. Ha, bunga ko'mir xoka ham yonadi. Ko'mir xokalar ham xullas nima topsalaring, tashlab yoqib yuborsalaring bo'lar ekan. Uji mana 5 minut bo'ldi. 5 minutda suv ilib qoldi-da, suv ilib qoldi. Suvdan mana ko'rsalaring, uji havosi chiqib qoldi-da. Hali ufakcha bo'lib naqa bo'lib qoladi, o'shanday holatga kelib qoldi. Do'stlar, hammaga omad. Komiljon aka, shunaqa yangiliklar kutib qolaveramiz.
Ko'pchilik o'z narsani mendan so'rayotganida, mana do'stlar, bizda ham bo'ldi. Bu qanchaga bitdi? Bu endi egasi bilan kelishadi. Ha, egasi bilan kelishilgan holat. 1 milliondan nari berar ekan. Endi o'sha YouTube'da ham turibdi. Vodiydan 1 million so'm deyshyapti, do'stlar. O'zimizda ham kelishtirib olaverasizlar bemalol. Lekin puliga arziydigan narsa ekan. Men o'zim ham xudo xolasa bitta zakaz qilaman deb turibman. Puliga arziydigan narsa ekan.